Свежий albayklarimiz, muzdekkina suvlarimiz, Hamda kenzalar. ichimliklarimiz, mana bu yerda mana souslari, hamma narsalari. Avtobusda yangi salfetkalarni oluvdik, olib keldik, xudo xohlasa. Ziyoratchilarimiz, kelamiz, tarqatamiz. Ovqatlanib olinglar. O, hoji akalar. Kelamiz. Keyin Bitta bitta kelinglar, hamma narsalaringizni bitta bitta man tarqatay. Bitta bitta kelamiz. Ha, bobingga ber. Bismillah. Bitta bitta kelamiz. Keling, G'olibjon, siz yordam berasiz qoriga. Mana bu yoqda, mana suv bilan narsalar bu yoqda. Yoqimli ishtaha. Olavering, tashlab yuborasiz, anaqa qilmasangiz. Kelaveramiz. Rizqingiz. Rizqingizni oling. Bitta bitta hoji onamga olib borib beramiz. Bo'ldi. Ichida nima borligini ham ko'rsataylik. Albayk. Albayk ham suyeli hali baquvvat joyidan. Ey jonida. Saudiyaning eng suygan taomida bu. Saudiyani. Albaykka boradigan bo'lsangiz, kamida 1 soat navbat turasizda buni olish uchun. Hozir, hozir. Olamiz. Olamiz, tezlashamiz. Hoji bobo yoshroq o'zingiz deb sizni ishlatishyapti. Qarang, o'tirib olishi bu Hoji bobom xizmatda. Mashalloh, Hoji bobom xizmatda. Ovqat yetmaganlar kelamiz, kelamiz. Ovqat. Ovqat. Bittadan. Bitta o'zi kelsin, men chalkashib ketaman. Bu mushuklarni ham rizqi sousini ham bor ekanda. Sousini olavering. Hammaga bir donadan. Hammaga hisobi olingan. Souslarni ham bir kishi tarqatib yuborsinmi, ha? Ha, hozir tarqatib yuboradi. Hozir tarqatib. Hamma oldimi? Olmaganlar kelsin. Olmaganlar kelsin. Hamma oldi. Hojoni oldingizmi? Hamma oldimi? Olmaganlar kelsin yonimga. Yo'q, yoqda bittasi. O, Asqar tog'a, ovqat oldingizmi? Ha, oling. Oldingizmi? Asqar tog'a turibdi. Hoji bobo keling, ovqatni oling. G'olibjon, qani bobo? Bobo nesta? Ha. Hamma ovqat oldimi? Baraka topkurli. Qori. Mana seniki. Hoji aka ovqat oldingizmi? Oling. Hozir souslarni ham tarqatamiz. Hoji akamnikini. Senga suv oldingmi? Hoji aka mana suvingiz. Videochini ovqatini berdik. Prosta hali videochi hali videoga olib ovqat qolib ketdi degan bunaqa gap so'zlar bo'lmasin. Ovqatimiz. Mana shu korobka oling. Hop, kenzalaringizni oldingiz. Hop, mana.